Mashalloh. Namozxonasi bor hovlini ko'rganman, lekin tahorat xonalarigacha qilingan hovlini birinchi marta ko'rishim. Orzu havas bilan men ham uy qursam namozxonasi ham bo'ladi. Oila bilan jamoat bo'lib namoz o'qiymiz, mazza qilib baxtli hayot kechiramiz deb yaxshi niyatda yurgan birodarlarimizga zo'r hovli ekan. Toshkent shahar Olmazor tumani Oxunboboyevda joylashgan 2.6 sotuvda 310 kvadrat metrlik haqiqatda orzu havas bilan qurilgan hovlini bugun sizlarga ko'rsatib beraman. 6 ta xona, 6 ta sanuzel. Har bitta xonaga bittadan sanuzel to'g'ri kelyapti. Orzulari osmon bo'lgan, har doim qo'li duodan tushmaydigan do'stlarimizga mana shunaqa chiroyli hovlilar nasib qilsin. Bitta like bosib qo'yinglar, men sizlarga chiroyli qilib ko'rsatib beraman. Ajoyib bir oshxonamiz, bu yoq tomonda hovl qismlarini ko'rishingiz mumkin. Atachen to'g'lardan va ajoyib bir oppoq eshiklardan foydalanilgan. Bu yoq tomonda mehmonxonalarimiz, noodatiy to'rtburchak katta bir lyustralarimiz ilingan. Bu yoq tomonda umumiy sanuzellar ikkitadan bo'lsa, unitaz rakinalargacha o'rnatib qo'yilgan. Otaxon, onaxon, duogo'ylarimizga mana shunaqangi yotoqxonalarimiz ham qilingan. Chiqaverishimizda bo'lsa, katta bir mozaik oynalarni ko'rishingiz mumkin. Qarang do'stim, Allohga oson. Bizga ham inshaalloh mana shunaqangi chiroyli hovllar nasib etadi. Ota-onalar to'xxonasi o'z ichida garderob va sanuzellariga ega ekan, dushlarigacha qilingan. Mazza qilib yangi oilalar yashasa bo'lar ekan. Farzandinglarga mana shunaqangi yotoqxonalar, bu tomonda umumiy sanuzellarimiz, ikkitadan unitazlar o'rnatilgan. Bu tomonda yana bitta yotoqxonamiz bor ekan. Tanlangan dizaynlar, qilingan ishlarga baho berib yuboringlar. Ustalarning mehnatiga 1 dan 5 gacha baholarni kutib qolamiz. Endi eng maza qiladigan joyimiz podvaliga tushganimizda, hurmatli mijozlar, Ka'batullohning rasmi tushirilgan mehroblariga ega bo'lgan katta bir namozxonalari. Qarindosh urug'lar kelib qolsa ham, ayniqsa yosh katta otaxonalarimizga tahorat qilish uchun sharoitlari ham bor. Tahorat xonalarigacha qilingan. Narxini starti 330 ming so'ralyapti. Arziydi o'rtoqlar. Bitta like bosib qo'yinglar, inshaalloh deb yozib qoldiringlar.